ko'pchilik namoz o'qigandan keyin joy namozni chetini buklab qo'yadi. Shu ish to'g'rimi? Namoz o'qigandan keyin joy namoz yoziqlik holda tursa zarari yo'qmi? Ha, mana shu masala ham namozni o'qib bo'lib joy namozini bir chekkasini qayirib qo'yish, egib qo'yishni ham dinga bog'lashlik mutlaqo joiz emas. Bu din emas bu. Ba'zilar qayirib qo'yish kerak ekan, ustida shayton namoz o'qib qo'yar ekan bo'lmasa ham degan aqida bilan shu ishni qilar ekan. Men so'raganimda, nimaga bu joy namozni bir chetini qayirib qo'yasizlar deganimizda, ha buni agar qayirib qo'ymasa ustida shayton namoz o'qib qo'yar ekan. O shayton namoz o'qisin, iymonga kelsin, u Allohning huzurida o'zini demak muti ekanligini his qilsin. Yaxshi-ku. U gap yo'q, shayton namoz o'qib qo'ymaydi uni ustida. Shayton qiyomatgacha namoz o'qimasligi uni peshonasiga yozilgan bo'ldi. U namoz o'qimaydi u. Joy namozi yozilib qolsa ham, yig'ishtirib qo'yilsa ham, qayirib qo'ysa ham farqi yo'q. Shuning uchun uni din deb qaramaslik kerak. Kimdir shunga o'rgangan bo'lsa qilayotgan bo'lishi mumkin, lekin buni shunaqa qo'yish kerak. Bu din bu deb dinga bog'lamaslik kerak.